Bu shijoatli inson 1981-yil 1-iyunda Toshkent shahrida tug'ilgan. Bolalikdan mustaqil bo'lishga doim harakat qilgan. 12-13 yoshdan boshlab tadbirkorlik sohasiga o'zida moyillik sezib, savdo bilan shug'ullanishga urinib ko'radi. Biznes bilan bog'liq fikr-g'oyalari maktab va litseyda yaxshi o'qishiga hech ham xalal bermagan. Biznes va iqtisodiyot bilan qiziqqanligi bois 1997-yil Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universitetiga o'qishga kiradi. Talaba bo'lib turib, o'zining biznes g'oyalarini amalda sinay boshlaydi. O'z muvaffaqiyatlaridan ilhomlanib, hayotini tadbirkorlik bilan bog'lashga qaror qiladi. Serg'ayrat talaba o'qishini a'lo baholar bilan tamomlab, magistraturani Buyuk Britaniyaning St. Andrews universitetida davom ettiradi. Xalqaro biznes maktabida tahsil olib, ushbu sohaning sir-asrorlarini, qonun-qoidalarini o'rganadi. Shuningdek, bir qator mamlakatlarda bo'lib, kichik biznes va xususiy tadbirkorlik sohasini har tomonlama tahlil qila boshlaydi. Biroq, Xitoy davlatiga qilgan ilk sayohati uning biznes g'oyalarini tubdan o'zgartirib yuboradi va shu sababli ma'lum bir vaqt ushbu yurtda yashab, Xitoy iqtisodiyotining salohiyati, uning tamoyillari va o'ziga xos xususiyatlarini o'rganadi. Va shundan so'ng marrani yuqori olishga odatlangan bu inson katta biznesga qadam tashlaydi. Dastavval O'zbekiston-Xitoy savdo uyini tashkil qilib, Xitoydan sanoatimiz uchun har xil uskunalar, xom ashyo va qurilish texnikalarini olib kela boshlaydi. Bugungi kunga qadar uning tashabbusi va ishtiroki bilan bir qator biznes kompaniyalari yaratilgan. Ishbilarmon tadbirkor yurtimizda kichik biznes va xususiy tadbirkorlikni rivojlantirishga salmoqli hissa qo'shib kelmoqda. Bu uddaburon inson O'zbekiston tadbirkorlarini xalqaro biznes va texnologiyalar uyushmasiga jalb etib, ularning mahsulotlarini, biznes g'oyalarini xalqaro bozorga olib chiqib, ishbilarmon yurtdoshlarimizning imkoniyat darajalarini kengaytirmoqda. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining bugungi mehmoni O'zbekiston-Xitoy savdo uyi rahbari, xalqaro biznes va texnologiyalar uyushmasi raisi Hikmat Abdurahmonov. Ko'rgazmalar pavilyoni mi deyman? Bu bitta taklif qilingan mahsulotlarimiz, uskunalarimizning ko'rgazmasi. Hozirgi kunda O'zbekistonga olib kelayotgan uskunalarimizni namoyish qilish uchun shu ko'rgazmani qilganmiz. Bu qanday suratlar? Bu yangi Ground Zero coworking markazimizning rezidentlari. Yosh tadbirkorlar. Bu yoqda demak mentorlarimiz, ya'ni ustozlarimiz. Shu yosh yigitlarimizga ustozlik qiladigan tadbirkorlar. Juda yorug' joy ekan. Xuddi talk show'lar o'tadigan telestudiyaga o'xshaydi. Bu yerda esa nimalar bo'lib o'tadi? Bu yerda bilasiz, mana ochiq zal qilib qilganmiz. Atayin tadbirkorlarimiz u yoqda ishlasa, bu yerda turli xil tadbirlar o'tadi. Tadbirkorlikni rivojlantirish, biznes, iqtisodga taalluqli turli xil masalalarda har kuni deyarli tadbirlar o'tkazamiz. Seminarlar, master-klasslar, treninglar va hokazo. Ofisingiz adashmasam coworking uslubida qilingan, to'g'rimi? Bu qanday uslub? Uning afzallik tomonlari nimada? Asosiy afzallik taraf shuki, tadbirkorlar hamkorlikda ishlaydi. Ya'ni alohida kabinet o'ziga olish shart emas. O'tirib ishlab, internetdan foydalanib, keyin narsalarini shu yerda qulflab qoldirib chiqib ketishligi mumkin. Ya'ni bu yerda juda ham erkin konsepsiya, erkin format. Ham suhbatlashishadi, ham tanishishadi, ham birgalikda hamkorlik qilishligi mumkin. Bir so'z bor, sinergiya, ya'ni bir-biridan haligi aytadi 2 kere 2 5 bo'lishiga imkoniyat yaratib beramiz. Ko'p boshliqlar o'z xonalari bo'lishini orzu qiladilar. Sizchi? Albatta, men ish boshlayotganimda o'zim ham katta, keng, chiroyli xonada o'tirishni orzu qilardim. Va ish davomida, karyeram davomida shunaqa ham bo'ldi. 5 yilga yaqin
katta demek xonada o'tirib ishladim, katta demek qabulxona bor edi. Ya'ni ananaviy rahbar xonasi. Lekin bilasizmi, ishlaganingiz sari, rivojlanganingiz sari, ayniqsa dunyo tajribasini o'rganaman desiz, hamma ochiqlikka intilmoqda. Ya'ni qabulxonalarning orqasida bekinib o'tirish emas, ochiq auditoriyada o'tirib, tadbirkorlar bilan yoki o'zining xodimlari bilan, xaridorlar bilan, mushtariylar bilan birgalikda ishlash. Va xodimlarni nazorat qilish uchun ham juda qulay, to'g'rimi? Endi bilasizmi, menimcha bu to'g'risida bugun siz bilan gaplashamiz. Erkin korporativ muhit yaratganda sizga xodimlarni nazorat qilishi o'zi kerak bo'lmaydi. Bu hudud juda shinamgina ekan. E'tibor berdimki, kitoblardan ham juda kreativ tarzda foydalangansizlar. Bu kimning g'oyasi? Siznikimi yoki dizayner taklifi? Bilasizmi, bu yerda mana sheriklarimiz bor, ular shu kitoblar bilan bu yerda jihozlashgan. Endi albatta asosiy maqsad shuki, faqat o'tirib choy, kofe yoki nonushta qilish emas, o'tirib erkin formatda kitob o'qishga imkoniyatim bor. Kitoblar kimga tegishli? Ularning kitoblari. Buyoqda bizani kitoblarimiz bor. Bizani kitoblarimiz ko'proq biznesga tegishli, strategiya, iqtisodga. A bu yerda demak, ko'rganingizcha, asosan badiiy kitoblar. Lekin ajoyib g'oya. Dizayn o'zbekona muhitdan yiroqda. Xodimlaringizning ishga yondashishlari esa qanday? Dizaynga monand, kreativmi? Bilasizmi, bizning ish faoliyatimiz tashqi iqtisodiy faoliyat bilan bog'liq. O'shaning uchun xohlaymizmi, xohlamaymizmi, ko'pincha xalqaro, demak, ham sheriklarimiz, hamkorlarimiz ko'pchiligi chet ellik. O'shaning uchun biz xalqaro standartlarga asosan ishlashga majburmiz. Ularning oldiga qanday vazifalar qo'yasiz? Ularning oldiga qo'yadigan maqsadimiz albatta tadbirkorlarga, xaridorlarga yuqori servis taklif qilish va uni orqasidan o'zligini ustida ishlash, demak, yangicha tovar yoki yangicha xizmatlarni kashf qilish va hokazo. O'z ustida ishlash deganda nimani tushunasiz? Bilasizmi, bizani korporativ, demak, qadriyatlar degan tushuncha kiritganmiz. Korporativ qadriyatlarimizdan biri bu doimiy o'zini ustida ishlash. Agar raqobat sharoitida korxona yoki uni xodimlari o'zini ustida kundalik darajada ishlamasa, juda ham tez muddatda raqobat sharoitida orqada qolib ketish mumkin. Va xodimlaringizni qanday rag'batlantirasiz? Hozirgi kunda turli xil ilmiy tadqiqotlar orqali bu narsa tasdiqlanganki, oylik, ya'ni maosh bu ikkilamchi rag'batlantiruvchi omil hisoblanadi. Ayniqsa, demak, fikrlaydigan va aql idrokini ishlatadigan xodimlarga taalluqli bir bu kuzatuv bo'lgan. Bu degani, siz oyligingizni oshirib borishingiz mumkin, lekin ularga tafakkurni rivojlantirishga o'zini oldida qanaqadir yangicha maqsad vazifa qo'ymasangiz, ular ma'lum bir darajada to'xtab qolish ehtimoli bor. Shunga albatta korporativ treninglar o'tkazamiz. Ham shahar ichida, o'zimizning biznes markazimizda yoki tashqariga chiqib ham shu narsalarni tashkillashtiramiz. Biz yaqinda, demak, Rustam Qosimjonovni iltimos qildik, shu Ground Zero da kelib mahorat darslarini o'tkazib berdilar. U nafaqat o'zimizni xodimlarimiz uchun, balki tashqaridan ham tadbirkorlarni taklif qildik. 20 inson, demak, bir vaqtni o'zida Rustam Qosimjonov bilan ekspress shaxmat o'yinini o'tkazdi. Endi albatta, bu o'yinda bizani shanslarimiz juda ham kichkina edi. Faqat bitta inson, demak, tengma-teng chiqdi. Qolganlar hammasi yutqizdi. Lekin shu o'yinda jarayonda qatnashish, raqobatni sezish o'zi juda ham katta rag'batlantiruvchi omil.
Ushbu binoda uyushmangizga a'zo bo'lgan tadbirkorlar faoliyat yuritadilar va ularni imkon qadar qo'llab-quvvatlashga va ularga sharoitlar yaratish va xorijlik hamkorlar topishga harakat qilasiz. Bugungi kunga qadar raqamlar bilan aytadigan bo'lsak, qancha tadbirkorlarga amaliy yordam ko'rsatildi? Umuman tushuncha bo'lish uchun aytib o'tishim kerakki, korxonamiz, guruhimiz, biz guruh deb nomlaymiz, sababi shu kompaniyalarning soni hozirgi kunda 10 taga yetdi. Ularning hammasi o'zini faoliyati bilan shug'ullanadi. Masalan, biri o'zbek-xitoy savdoyi, ikkinchisi g'arb ishlab chiqarish texnologiyalari. Bu ikkita korxonamiz savdo faoliyatini olib boradi va O'zbekistonga uskuna olib kelishadi. Siz aytib o'tgan uyushma bu xalqaro biznes va texnologiyalar uyushmasi, bu notijorat korxonasi hisoblanadi. Uni ochishdan maqsadimiz haligi aytgan gapimiz, ya'ni tadbirkorlarga tashqi dunyo bilan ko'prik funksiyasini bajarish uchun tuzganmiz. Hozirgi kunda bu uyushmamizda 300 dan ortiq a'zo bor, lekin faqat ularga xizmat ko'rsatmaganmiz. Umuman, demak, 12 yil ichida nechta tadbirkorga yordam berganmiz, ko'mak qilganmiz desiz, menimcha 5000 dan ortiq O'zbekiston bo'yicha yoki ularga uskuna olib kelganmiz, yoki ularni chet eldagi ko'rgazmaga olib chiqqanmiz, yoki botga olib kelib, demak, ularga ekspertlarni taklif qilganmiz, yoki lizing xizmatimiz bor, o'zimizning qoshimizda lizing korxonamiz bor, u demak, loyihalarni moliyalashtirishda yordam beradi. Chet eldan, demak, moliyalarni jalb qilib, O'zbekistondagi ishlab chiqarayotgan loyihalarga moliyalashtirish taklif qilamiz. Tadbirkorlik bilan shug'ullanish harakatlari sizda juda erta, adashmasam 12-13 yoshdan boshlangan. Ya'ni o'z bog'ingizdagi mevalarni bozorga olib chiqib sotar edingiz. Bunga ota-onangizning munosabatlari qanday bo'lgan? Axir bolalarni juda erta pulga o'rgatish ba'zan yaxshi emas deb aytishadi. Mana ota-onam davlat ishida ishlashgan odamlar, ular ham tadbirkorlik bilan shug'ullanishmagan hech qachon. O'shaning uchun albatta tadbirkorlikka bir kasb sifatida ular jiddiy qarashmagan. Mana bu, demak, qanaqadir tadbirkorlik harakatlarim, u masalan, to'g'risini aytsa, mashina yuvish kerak bo'lsa yuvardik yoki o'zimizning bog'imizdan chiqqan mevalarni sotishga harakat qilardik. Bu harakatlar albatta moliyaviy mustaqillikka intilish harakatlari bo'lgan, ya'ni siz o'zingizga, demak, qo'lingizdan bir narsa kelishi kemasligini tekshirish maqsadida qilasiz. Shu narsa harakatlarini qilganman. Endi ota-onamiz albatta bu narsaga jiddiy qarashmasdi, kulgi bilan, hazil bilan qarashardi va hech qachon kelajakda haqiqiy tadbirkor bo'lishim to'g'risida gap ketmasdi. Kun tartibimizda ko'proq davlat tashkilotida ishlash va davlat miqyosida ishlash to'g'risida ko'proq fikrlanardi. Lekin vaqt taqozosi bilan mana tadbirkorlik eng, demak, ham popular, ham qiziqarli, har taraflama, demak, obro'li kasbga aylanyapti. O'shaning uchun juda ham xursandmanki, bu tadbirkorlikka aylanib ketganiga. Va shunga qaramay maktabni a'lo baholar bilan tamomlab, o'sha paytning eng nufuzli oliy o'quv yurtlarining biriga, ya'ni diplomatiya universitetiga kirishga muvaffaq bo'ldingiz va talaba bo'lib turib, o'z savdo shoxobchangiz, shu bilan birgalikda vaflilar chiqaradigan sexingiz, ya'ni kichik korxonangiz bo'lgan. O'qib ishlashga qanday ulgurar edingiz? Aytganingizdek, Jahon iqtisodiyot va diplomatiya universitetiga kirganman. Bu ham, demak, asosiy savol, nima uchun tadbirkorlik bilan harakat qilganman shug'ullanishga desiz, asosan shu moliyaviy mustaqillik, ya'ni u payt 18-19 yoshim bo'lsa, demak, ota-onamdan borib pul so'rash menga xijolat bo'lardim. O'shanga bir, demak, birga o'qigan do'stim, talaba do'stim bilan birgalikda hamkorlik qilib aytganingizdek savdo shoxobchasini ochganmiz. Undan tashqari boshqa do'stim bilan u ham sinfdoshim bo'lgan konditor sexini ochib, demak, qilganmiz. Bir tarafdan qarasangiz, albatta bu meni vaqtimni talab qilardi, vaqtimni olardi. Boshqa tarafdan qarasangiz, universitetdagi olingan nazariy bilimlarimga amaliy tekshiruv sifatida qarasa juda ham foydali bo'lgan va ularni albatta balansda olib borishga harakat qilardim.
Lekin biror bir iş boshlashdan oldin qandaydir kapital, ya'ni boshlang'ich sarmoya kerak bo'ladi. İlk mablag'ni sizga kim bergan? Bilasizmi, bu to'g'risida ham juda ham ko'p gapiriladi. Mana hattoki Amerikada yoki boshqa mamlakatlarda, ya'ni moliyaviy tizim rivojlangan joylarda ham aytishadiki, tadbirkorlar ayniqsa boshlang'ich startup holatida qarindoshlari, ota-onasi, do'stlaridan pul olinadi deyshada. Mende ham xuddi shunaqa bo'lgan. Demak, asosiy birinchi mablag'larimizni okamizdan olganmiz. Mendan yosh kattaroq okalarim tadbirkorlik bilan shug'ullanishardi. Ulardan olganmiz, demak, yoki do'stlarimiz sizgina berishgan. Shuna qilib kichkina-kichkina mablag'lardan boshlaganmiz. Demak, odatda shunday bo'lishi kerak, to'g'rimi? Sababi moliyaviy tizimda banklarga murojaat qilganingizda ular sizni risklaringizni demak baho berishadi risklaringizga. Endi albatta 15-20 yoshli tadbirkor boshlayotgan ishi 50-ga 50 o'xshash o'xshamasligi. O'shaning uchun ularga ko'proq banklar rad javobini berishadi. Lekin ota-onasi, yaqin qarindoshi ular risk nuqtai nazardan emas, bolam o'rgansin yoki u kam o'rgansin degan ma'noda ham pul berishadi. O'shanchim bu demak tabiiy holat. Boshida tadbirkor boshlang'ich jarayonlarida shu yaqin atroflardan pul yig'iladi. Tavsiyam ham shuki, demak, birinchi ko'pchilik yosh tadbirkorlarimiz bor, birinchi loyihamni 1 million dollarlik loyiha qilaman, katta loyiha qilaman deb orzu umid qilishadi. Lekin bunaqa miqyosdagi hajmdagi loyihalarga kelishdan oldin 5 ming dollar, 10 ming dollar yoki 100 million so'm farqi yo'q, qaysi mablag'da bo'lishida, qaysi valyutada bo'lishidan qat'iy nazar, kichkina loyihadan boshlash lozim. O'shanda qilgan xatosidan ma'lum bir qanaqadir bilim, hikmat, dars olgandan keyin, tajriba olgandan keyin kattaroq loyihalarga o'zini urishi mumkin. Faol tadbirkorlik faoliyatingizga qaramay, o'qishlarni a'lo baholar bilan tamomlab, magistraturani Buyuk Britaniyada, St. Andrews universitetida davom ettirgansiz. Sizdek ishbilarmon talaba xorijda ham o'qib ishlashga urinib ko'rganmi-ki? St. Andrews'da o'qiganimizda men demak turmush o'rtog'im va kichkina farzandimiz, 1,5 yoshli qizimiz qo'limizda bo'lgan. O'shaning uchun demak uylanishga ham ulgurgan ekansiz. Ha, shunaqa bo'lganki, biz demak turmush o'rtog'im bilan bir universitetda o'qiganmiz, bu yerda diplomatiya universitetida. O'shaning uchun bir-birimizga hamroh bo'lib, bir-birimizga ham do'st, ham bir-birimizga sherik bo'lib yurganmiz va Buyuk Britaniyada ham xuddi shunaqa qaytarilgan. O'tda tadbirkorlik qilishdan tashqari ham er bo'lishga majbur bo'lganman, ham ota, ham boshqa funksiyalarni bajarish kerak bo'lgan. O'shaning uchun o'tda tadbirkorlik qilishga unaqa katta imkoniyatim bo'lmagan. Yana sabablardan biri, tasavvur qilingki, siz yangicha muhitdasiz, albatta boshqa til, boshqa muhit, boshqa atrofingizdagi madaniyat, bu narsalarga ko'nikish ancha vaqt talab qilgan. Lekin o'tda ham harakat qilganman, to'g'risini aytishim kerak. Demak, universitetimizda yurganimda bizaga demak korporativ universitetda futbolkalar tarqatishgan. Demak, o'sha futbolkalar qaraganimda, tekstil mahsulotlariga qaraganimda oddiy paxtadan qilingan. O'shanda fikr kelganki, shu mahsulotlarni O'zbekistondan jo'natsam, ularga taklif qilsam, shu demak universitet logotiplari bilan shu mahsulotni taklif qilsam deb fikr kelgan va borib shu demak universitetimiz rahbari bilan gaplashganman. Menga qarab, demak shunchalik qiziqayotgan ekan deb ruxsat bergan shu narsaga. Lekin orada demak bojxona, uni standartlari, bu o'rganishni boshlaganimda o'ziga yarasha ancha qiyin jarayon bo'lganini ko'rib, bu ishni oxirigacha yetkaza olmadim. Lekin orada bunaqa fikrlar ko'p bo'lgan. Franchising bilan shug'ullanishni o'ylaganman. Shunga o'qishdan tashqari borib soliq sistemasini o'rganganman. Demak, universitetimiz Edinburg katta shahar yonida bo'lgan, Edinburg, Glasgow, Londonlarga borib juda ham ko'p bilim olishga harakat qilardim. O'sha narsani Buyuk Britaniyani o'zida tatbiq qilish uchun. Hattoki Shotlandiya universitetida o'qiyotgan iqtidorli studentlar programmasi bo'lgan. O'sha programmaga yozilganman, o'shani yutib chiqqanman. Bu demak dastur asosida turli xil korxonalarga borib o'rganganmiz, ish o'rganganmiz va hatto bitta korxona menga ish taklif qilgan. Neft va gaz sohasida Aberdeen shahrida. Bilasizmi, ba'zida xorijda tahsil olgan bizning talabalar aytishadiki, biz o'qigan paytlarimizda kursdoshlarimiz, domlalarimiz O'zbekiston haqida hech qanday taassurotga ega emas edilar deb. Shu sababli qandaydir O'zbekistonni prezentatsiya, ya'ni taqdimot qilishga to'g'ri kelar edi. Sizda esa qanday bo'lgan? Qancha safarga chiqqan bo'lsam, taxminan bir salkam 50 ta mamlakatda bo'lganman, bir 4 ta mamlakatda yashaganman,
qatga borganimdan qat'iy nazar shu masala har doim tug'iladi. Va har gal bu narsaga eksperiment sifatida qarayman. O'zbekiston qanaqa mamlakat, nima ishlab chiqariladi, madaniyat qanaqa, tarix qanaqa degan juda ham ko'p savollar bo'ladi. Va bu savollarga albatta javob berishga harakat qilaman. Bitta kichkina misol, Isroilga borganimizda bir oy yashaganman Isroilda madaniyat kechasini e'lon qilishgan. 30 ga yaqin mamlakat vakillari o'zini demak 5 daqiqa ichida mamlakati to'g'risida ma'lumot berish kerak bo'lgan. Aytganki, oddiy prezentatsiya kerak emas, original taqdimot qiling deb taklif qilishgan. O'shanda men o'zim bilan o'zimizning milliy tonini olganman, demak, to'pi va kerakli bo'lgan suvenirlar. O'shanda bir fikr bo'lganki, auditoriyaga interaktiv formatda qilaman deb o'ylaganman-da, o'shanda Andijon polkasini repetitsiya qilib o'rganib olganman. Yo'q. Andijon polkasini nafaqat o'ynab, ularni auditoriyaga chaqirib, endi sizlar menga o'ynab berasizlar deb taklif qilganman. Shu 5 daqiqa ichida ularga asosiy harakatlarni o'rgatib, O'zbekiston to'g'risida, demak, shu taqdimot sifatida raqs orqali taqdimot qilganman. Demak, bunday mahoratingiz ham bor ekan. Bu menimcha mahorat emas, faqat inson bir narsani harakat qilsa, demak, professional bo'lish shart emas. Aytishadi-yu, demak, ko'ngli bilan agar harakat qilsa, o'ynab yuborish ham mumkin, kuylab yuborish ham mumkin. Va hokazo. Siz aytingizki, 50 ga yaqin mamlakatlarda bo'lganman deb. Lekin Xitoy mening tadbirkorlikka bo'lgan munosabatimni, qarashlarimni tubdan o'zgartirib yubordi deb aytgansiz. Nima sizni shunchalik u yerda hayratga solgan? Birinchi marta men Xitoyga adashmasam bir 22-23 yoshlarda borganman. O'tta demak, akalarimga yordamchi sifatida borganman, men ham tarjimon sifatida. Shunda albatta birinchi hayratda qoldirgan omil bu iqtisodiy salohiyat. Asosan demak esdalik bo'lib qolgan shahar bu Guanzhou shahri. Guanzhou tasavvur qiling 2003-yil demak ko'rgazma, xalqaro ko'rgazma biza bir 4-5 ta tadbirkor bo'lib borganmiz. Xayolimizda endi O'zbekistondagi ko'rgazmalarni bilamiz, uni hajmini bilamiz. To'g'ri, yon atrofimizdagi mamlakatlarning hajmini tasavvur qilishimiz mumkin, lekin bu Guanzhoudagi bo'lgan ko'rgazmalarni ko'rib hayratda qolganmiz. Sababi ko'rgazmalardagi pavilyonlarni tomosha qilish uchun bir necha hafta talab qilingan. Tasavvur qiling, qanchalik katta salohiyat. Bu salohiyatni ko'rib, qanchalik bu narsani O'zbekistonga olib kelish degan savol menda turgan. O'zi bilasizmi, bu savol har doim chiqib keladi safarlarim davomida. Bu Amerika bo'ladimi, Xitoy bo'ladimi, Rossiya bo'ladimi? Har doim bu fikrni yo bu g'oyani, bu uskunani O'zbekistonga olib kelib tatbiq qilish mumkinmi degan tadbirkorlik savoli har doim menda tug'ilib kelgan. Va menimcha bu savol tadbirkorni oddiy insondan menimcha ajratib turadi. Qana qilib bu orqali pul qilsam, qana qilib bu orqali boshqa xaridorlarimga xizmat ko'rsatsam degan savol. Shunga sizning savolingizga javob iqtisodiy salohiyat demak bir necha barobar boshqa mamlakatlarga qaraganda katta bo'lgan. Va buni orqasidan demak Guanzhou shahrida ofis ochganmiz. Demak, 2 kundan keyin Urumchi shahrida o'z filialimizni ochganmiz. Haligacha bu filiallarimiz ishlaydi va asosiy faoliyatimiz mana shu O'zbek-Xitoy savdoviy korxonasi haligacha ham bo'lib keladi. Bilasizmi, biror bir mamlakat haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lish uchun u yerda bir hafta, bir oy emas, balki kamida bir yil yashab ko'rish kerak deyishadi. Siz ham ba'zi bir mamlakatlarda uzoq vaqt yashagansiz. Aytingchi, sayyohlarning ko'ziga bir qarashda tashlanmaydigan qanday tomonlarni o'zingiz uchun kashf qildingiz? Birinchi marta safarga chiqqanimda, samolyotda uchib kelayotganda, birinchi uzoq mamlakatga safarim Londonga bo'lgan. 16 yosh bo'lganman. Universitetdan, demak, bir qator talaba do'stlarimiz bilan birgalashib, Londonga 2 haftaga borganmiz. Va eliminatordan, ya'ni samolyotdan birinchi narsa oqshom payti bo'lgan, birinchi narsa esda qoladigan taassurot bu chiroqlarni ko'pligi. Shunchalik meni hayratda qoldirganki, haligacha e'tibor beraman, birinchi navbatda qaraydigan narsa bu demak, qush uchib ketadigan balandlikdan shaharga qarash va ularni shu shaharlarda bor chiroqlarga e'tibor berish. Tasavvur qiling, Londonni qanchalik kechasi yorug' va chiroqlarga to'la bo'lishi bu yosh 16 yoshli o'zbek bolaga qanchalik taassurot qoldirgan. Menga har doim shu narsa qiziq. Qanchalik shaharda chiroqlar ko'pligi.
Sababi chiroqlarning ko'pligi bu iqtisodiyotni rivojlangani, do'konlarning ko'pligi, ish bilan bandlik, boshqa qo'shimcha vositalarga, omillarga e'tiboringizni qaratadi va uni butun borlik infratuzilmasini sizga ko'rsatib beradi. Bir intervyuingizda har bir inson byudjetining ma'lum bir qismini sayohatlarga sarf qilish kerak deb aytgansiz. Sizningcha bizning o'zbekona mentalitetimizdan kelib chiqqan holda bu oson deb o'ylaysizmi? Chunki biz to'y qilishimiz kerak, uy qurishimiz kerak, avtomobil xarid qilishimiz kerak, farzandlarimizni o'qitishimiz kerak, chunki hammaning ham farzandlari uddaburon emas, to'g'rimi? To'g'ri aytasiz, albatta an'analar bor, mana bizda juda ham ko'pincha aytishadi, qadriyatlar bor har bitta mamlakatni. Lekin menimcha bu stereotiplar desa ham bo'ladi, ya'ni har doim ham haqiqat emas. Bu narsani biz shunaqa deb fikrlashimiz mumkin, lekin haqiqat har doim unaqa emas. Demak, turli xil tadqiqotlar bor, oilani sarf qilayotgan byudjetini, qancha puli nimaga sarflanishini o'rganishgan va ularni taqqoslab ko'rishgan. Albatta, mamlakatni rivojlanadigan darajasiga qarab, uni kundalik hayot, demak, oziq-ovqatga ajratayotgan puli nisbati kamayib boraveradi va ko'proq odamlar bilimga, sayohatga va uzoq muddatda o'zini natijasini beradigan sarmoyalarga sarflanishi kuzatilgan. Bu bilan nima demoqchiman? Agar O'zbekiston haqiqatan rivojlangan mamlakatlar qatoriga qo'shilmoqchi bo'lsa, oziq-ovqat, to'y-hasham, kiyim-kechaklarga kamroq e'tibor berish kerak va ko'proq e'tiborini shu chet elda bilim olish yoki sayohat qilishga e'tibor qaratish kerak. Shunaqa umumiy moda borki, kim-kimdan hashamatliroq to'y o'tkazish modasi bo'lgan. Ayniqsa hozir ham bor bu narsa, lekin ayniqsa 5-10 yil oldin bu narsaga oilalarimiz, demak, ota-ona katta e'tibor berishgan. Hozir yangi tendensiyani ko'ryapmanki, bilimga ega ota-ona hozir qanaqa kim qanaqa to'y qilgani bilan emas, kim qaysi farzandini qaysi universitetga joylashtirgani bilan maqtanishyapti. Menimcha bu maqtovga arziydigan kuzatuv, o'zgarish. Yaqinda mana demak o'zimni yaqin do'stlarim birin-maketin farzandlari Oxfordga yoki Cambridgega yoki Amerika universitetlariga o'z farzandlarini joylashtirishga muvaffaq bo'lishdi. Albatta bu katta sarmoya, har doim ham grant olish imkoniyati yo'q. Lekin bu yangicha tendensiya, menimcha bu narsa juda ham ijobiy tendensiya. Va O'zbekistonda bu narsa qanchalik tez o'zgarsa, shunchalik jamiyatimiz rivojlanadi deb o'ylayman. Xorijda orttirgan qaysi odatingizni hayot tarzingizga aylantirgansiz? Bu menimcha sport va kundalik o'qish, kitob o'qish. Farzandlaringizga qaysi gapni doim uqtirasiz? Raqobatbardoshlik, ya'ni har doim hammadan kuchliroq bo'lish. Zararli odatingiz bormi? Bir xil payt juda ham qattiq qo'l bo'laman. O'zbekona qaysi xususiyatingiz xorijliklarni lol qoldiradi? Menimcha kamtarlik. O'qigan qaysi kitobingiz yuksak marralarni zabt etishda sizga yordam bergan? Bu Ayn Randning Atlantlar yelkasini ochdi kitobi. Hayotdagi shioringiz? Hech qachon taslim bo'lmaslik. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining mehmoni, Xalqaro biznes va texnologiyalar uyushmasi raisi Hikmat Abdurahmonov. E'tibor berdimki, sizda ijodga, ya'ni jurnalistikaga moyillik bor ekan. Sayohatlar davomida qiziqarli shaxslardan intervyu olishga odatlangan ekansiz. Bu sizga nima uchun kerak? Biznes laboratoriyasi degan ko'rsatuv olamiz. Bu ham notijorat loyiha, lekin bizga ilhom beradi, yangi ilmga bizni intiltiradi. Bu insonlarga, tadbirkorlarga ko'mak ko'rsatish va O'zbekistondagi tadbirkorlarga, ayniqsa kichik va o'rta biznes vakillariga tashqi dunyoga ko'prik o'rnatish va rivojlanish maydonchasini tuzish oliy maqsadi o'zim uchun shu narsani ko'rganman. Находясь в финансовом центре Лондона, чувствуешь, конечно, величественность этих зданий. И вот только что нам на встрече сказали, что Лондон по индексу, финансовому индексу мировому занимает сейчас первое место как финансовая столица мира.
qiziq, oilaviy sayohatlarga ham borib turasizmi? Sayohatlaringizni qanday rejalashtirasiz? Oxirgi yillar biz oilamiz bilan safar qiladigan bo'lsak, ham foydali, ham dam oladigan safarlarni tashkillashtirishga harakat qilamiz. Kichkina misol sifatida keltiraman sizga. Oilaviy safarlarimizdan ko'pisi mana Buyuk Britaniyaga qizlarimizni olib ketdik. Demak, Gruziya bo'ladimi, Yevropa mamlakatlari safarlariga chiqamiz. Safarlarimizdan birida shu narsani kuzatdikki, qizlarimiz ingliz tilida suhbatlashadi deb o'ylardik. Sababi repetitor yollardik, qo'shimcha dars qilardik. Oddiy maktabda o'qishganida, demak, oddiy xususiy maktabda o'qishganida. Lekin shu narsani ko'rdikki, chet ellik do'stlarimiz bilan suhbatlashganda ular ingliz tilida gapira olishmadi, uyalishdi. Bolalarimizni ko'proq ham foydali, ham qiziqarli safarlarga olib chiqishni boshladik. Bunda bilasizmi nima foyda ko'rdikki, birinchidan bolalar o'zini kelajak kasbini tanlashida yoki dunyo qarashini kengayishida yoki yangicha yangi odamlar bilan tanishib, ham tilini rivojlantirish maqsadida juda ham ko'p ustunlik, afzallik taraflarini ko'rdik. O'shaning uchun oxirgi payt hazillashamizki, passiv dam olishni o'z kun tartibimizdan chiqarib tashladik. Paytlar talabalik paytingizda diplomat elchi bo'lishni orzu qilgansiz. Bu orzular orzuligicha qoldimi? Diplomatiya universitetida albatta nomidan diplomatiya bo'lgani uchun diplomatlikka intilish bor edi. Tabiiyki, xalqaro iqtisodiy munosabatlar fakultetida o'qiganingizdan keyin o'ylagan fikrlaringiz, maqsadlaringiz dunyo bilan bog'liq bo'ladi. Boshida aytganingizdek, davlat ishida ishlayman, elchi sifatida ishlayman deb orzu havas qilardim. Va 2 yil davomida davlat korxonasida ishladim. Lekin men uchun bir tez qanaqadir xulosaga keldimki, o'zimga ko'proq har kuni bir narsa ishi boshlasam, kech paytgacha natija ko'rishni xohlardim. Va o'zimni kasbimda shunaqa kasb tanlashga harakat qildimki, shu kasbda o'zim bir narsani qilib, natijasini tez orada ko'rishni xohlardim. O'shanga menimcha tadbirkorlik bu narsada boshqa kasblardan ko'ra ustunlik tarafi shuki, o'zingizni hayotingizga, o'zingizni qilayotgan ishingizga o'zingiz xo'jayinsiz. Hozirgi kunda ham xalqaro miqyosda ba'zi bir vazifalarni bajarib kelmoqdaman. Bevosita elchilik bo'lmasa ham, xalqaro muzokaralar, xalqaro munosabatlarga va xalqaro biznesga hali ham o'zimda qiziqish sezaman. Qaydam balkim kelajakda deputatlik bo'ladimi yoki diplomatlik bo'ladimi, elchilik bo'ladimi, balkim hali bu narsaga qaytib kelarmiz. Sizning falsafiy qarashlaringiz, hayot yo'lingiz tomoshabinlarga, ayniqsa yoshlarga kuch, g'ayrat, ilhom baxsh etgan bo'lsa, ajab emas. Mazmunli suhbatingiz uchun tashakkur etib, suhbatda sayohat uchun minnatdorchilik bildiramiz. Sizga ham katta rahmat.